Assalomu alaykum, hafta shartimizning ashaddiy obunachilari, ashaddiy muxlislari. Yana bir bor sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bahoyta xursamiz. Alangalik hammalaringizga yana bir bor salomlar bo'lsin. Akalar, ukalar, kimda-kim kanalda yangi bo'lmagan bo'lsa, bitta-bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishlaringizni tavsiya qilib qolardik. Bilasizlar, bizda har kuni yangi-yangi videolar chiqib boradi. Like bosingizmi? Qani unda sizlarni zakazlaringizni siyomga qilamiz. O'tgan safar akalar, ukalar Opel karavanlarda ko'proq siyomka qiling. HGB, Vectra qolib ketdi, Zafira so'rgan ko'kalarimiz bo'ldi. Gap yo'q, mana shu xilda albatta harakat qilamiz sizlarni zakazlaringizni siyomka qilishga. Qani gazini bosib like'ni bosingizlar. Mana akalar, ukalar, Opel Zafira so'rgan ko'kalarimiz. Motor necha buni? 1.8. Motor 1.8. Gaz yubormaymi? Gaz yo'q. Gaz yo'q, to'lka benzinda yurgan ekan. Dokument qachongacha bor? 1 yilga. 1 yillik dokumenti bor ekan mana. Balonlar sakadeska. Sasiyanisi normaldi mana. 4 ta balonlar ham yangi. Zapaska yangi. Zapaskalari bor ekan. Yili necha buni? 2008. Yiliga keladigan bo'lsak 2008-yil ekan. Mikal. Konditsionerlar ishlaydi? Hammasi. Konditsionerlar hammasi qoidabi ishlaydi ekan mana. Elektropaket, multirul. Mashina moshin davernasan berganmi? Davernas birontaga berganingiz yo'q. Faqat o'zim aytaman. Tarfedalari, chixonlari hammasi qoidali, hammasi chotka. Sastyanisi kak vagon edi turibdi. Narxa keladigan bo'lsak, narxini aytgan bo'lmasak 70 ming deysizmi? Narxini 70 ming soman deyapti, yana telefon qilasizlar bemalol o'zlar bilan suhbat qilsalaringiz bo'ladi. Ha? Bunda qimmatga chiqib ketadi inshaalloh. Telefon nomerini ayting qani? 93 377 32 35. Kim deb murojaat qilsa bo'ladi sizga? To'lqin aka deb bemalol telefon qilishingiz mumkin. Akalar, ukalar, mana Opel Zafira yangi chiqqani. Motor 1.8. 70 ta deyapti, yana savdosi bor, muomalasi bor ekan. Akalar, ukalar, ko'rib turgan bo'lsangiz, Opel HGB, gaz, benzin, tonirovka, shampanski svet, sakadeska, 4 ta balon yangi, dokumenti, yangi 1 yillik dokumenti bor ekan, mana, ko'rinish sastyanisi yaxshi, normal sastyanida, 40 ming somon deyapti uni. Chilazor gutesina, Opel HGB. Yili 97-yil. Gaz, benzin, yana bir bor aytamiz. Dokumenti 1 yillik bor. Hamma baloni yangi. Saka diska. Telefon nomer tabi aka. 522. 526. Nomash shu maka. Karavon aka, karavon. Samandar. Nomash samandarina. Ana motor, akkumulyator. Tarpidalari. Pravik. Akalar, ukalar, porta so'ragan akalarimiz, albatta narxiga keladigan bo'lsak 60 ming so'm deyapti-ku narxini. Shasta g'utesini, bom savdo meshaguf. Porter 1. 60 ming so'm deyapti-ku uni balonlari. Yangi qo'yilgan. Yiliga keladigan bo'lsak, yili 2001-yil ekan. Salonlari. Telefon nomer mana akalar, ukalar, 93 424 12 34. Porter mana. O'zingiz ko'ryapsizlar. 60 ming so'm.
Yana savdosi bo'lamiz, salonlar uni chiqarib. Ana ki akalar ukalar bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telefon raqamida 60 ming so'm deyapti-ku, ana savdo bo'ladi. Aka akalar ukalar Opel Astra G karavani. Yiliga keladigan bo'lsak 99. Dokument qachongacha bor u? Martgacha dokumenti bor ekan. Prostoy motor, 1.6 prostoy motor. Gaz bormi? Gaz benzinda ekan mana akalar ukalar. Narxa keladigan bo'lsa qancha bo'lyapti narxi? 48 deyapti, ana muomalasi bor. 48 ming so'm deyapti-ku, ana muomalasi bor ekan uni. Deska prostoy, qalboqlar uni qo'yilgan. Sastiyansi normal sastiyanda turibdi. Yeli 99 akam. Odam borjit bo. Motor jam zafira. Yok salonları. Telefon numarı bitti ya ka? Telefon numarı. Telefon numarı 93 780 60 79 akan telefon rakamı. Bu kaça diyapsızlar mı? Ha. 65 dedi ya, bir tane muamelesi var. 65 ming so'm deyapti, ana muomalasi bor ekan. Zatyom dokument qachongacha? 1 yillik. 1 yillik. Saka deska 4 ta baloni yangi. Salon. Yili necha buni? Yili. 2004. 2004-yil ekan elektropaket uni. Buni dokumenti qancha qolgan? Dokument. Dokument 1 yil bor. 1 yil bormi? Mayga davrida 10 oy bor. Maygacha dokumenti bor ekan buni. Bozor qancha qildi buni? 61. 61 ming so'm bozor savdo qilib bermayapti. Zafirani. Motor 2.2 ekan buni. Ko'rib turganingiz, albatta akalar ukalar. Motor 2.2 sep bilan ekan buni, sepli motorlardan. Telefon nomer berasizmi bunga? 900 78 98 28. Kim deydi ismingizni? İsimleri İlhom aka, mana bemalol telefon qilishingiz mumkin akalar ukalar. Unaqa akalar ukalar, Opel Sedan. Opel Sedan. Telefon raqamini qoldirib ketdi albatta. Ko'ramiz, unaqa balonlari normal. Prostoy balonda. Quflangan mashina 93 822 9045 telefon raqam. Bilmadim qancha deyapti. Yopiq ekanda men ham shuni so'ramasdan senga qilyapman. Narxini o'zingiz telefon qilib so'raysizlar akalar ukalar, egasi yo'q. Beruxsat telefon so'rayapsiz, senga qilyapmiz. Narx qancha o'zingiz so'raysizlar.
Kaçta ders okuyacak? 40'ta. Neçinci yıl? 96. Müzik sizde yemez mi? Şu müzikasını uçurup koyun. Opel Hatchback. Yılga kele deyip olsak 96. yıl eken. 40.000 saman da yaptı onu. Tez kapı rastı oyun. Kaç akıllı bozor? Ağzı geldiniz. Zaten ömde kaç on tüküldü? 27 yıl koyu bu. Dokumenti Dokumenti xas motorlarga 1 yil bor ekan, teomniga tugashiga 7 oy bor ekan buni. 40.000 somon deyapti, yana muomalasi bor, savdo qilar ekan. Yelga keladigan bo'lsak 96-yil deydi uni. Opel HGB. Çıxalakan Lok bor. Xoş, zadni kameralar bor ekan, polni hammasi. Mana pravik. Bozor qancha qoldi? Telefon rakamı da ayting. 502 Next mi? 05 39 54. İsminiz kim? 59. İsimleri Husnuddin akamni bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Opel Hatchback. 30 ta. 30.000 somon deyapti Opel Hatchback. Yili necha? 96. Yil ekan. Motor 1.6 gazda benzin. Gaz qo'yilgan yo'qmi? Gaz qo'yilmagan. Dokument qachongacha? Bir yillik dokument bor ekan buni. Diskalari prostoy balonlar qaynarmali sostyanida bo'limini. Motor 1.6. Gaz qo'yilmagan ekan, to'lka benzinda yurgan buni. Kakalar ukalar. Opel Hatchback. Orqa balon sal charchagan. 96. Narxi keladigan bo'lsa 30.000 so'm. İç kolları. Lokları var. Telefon numarını aytın qani. 9 04 69 98. Kim deydi isminizni? Vali. İsimleri Vali ekan, onun bemalol telefon qilishingiz mumkin akalar ukalar. Opel Hatchback. Mana akalar ukalar ko'rib turganlaringizdek Opel Hatchback 96-yil. Narxi keladigan bo'lsa 30.000 so'm deyapti ekan. Motor 1.6. Qancha qildi bozor buni? Bozor 25 qildi. 25 qildi, bermadingiz? Bozor 25.000 so'm savdo qilib bermabdi uni. Dokument tranzit turibdi uni. Bit qancha bo'lyapti u? 30.000. So'm bo'lsa, mana aka akalar ukalar. Opel Hatchback. Telefon raqamini aytasizmi? 99 44 48. Kim deydi isminizni? Kim? Ismlari Ilhom akan, men bemalol telefon qilishingiz mumkin akalar ukalar. Akalar ukalar ko'rib turgan bo'lsalaringiz, murabbi so'ragan akalarimiz buni narxiga keladigan bo'lsak 17.000 so'm deyapti ekan.
17000 saman telefon raqamini qo'yamiz, o'zingiz so'raysizlar, narxlaringiz kelishsa, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bozor necha pul qildi? 15000. 15000. Bozor 15000 saman savdo qilibdi, bermayapti uni. 15000 bozor savdo qat ishnadi. Nechinchi yil bu? 18. 2018 ekan, 2 yildan beri bir o'zingiz haydaysan? Ha, o'zim haydaysan. Bir o'zlar haydaydi ekan buni. Dokumentlari bormi buni? Ha? Dokumenti. 1 yillik dokumentga yaqinda. 1 yillik dokumenti yaqinda qilingan ekan, 1 yil bo'lgan ekan buni. Bemalol telefon raqamini ayting qani? 93 93 400 1138. Kim deydi ismingiz? Abdug'afforov. Ismlari Abdug'afforov aka, men bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin akalar ukalar. Murojaat so'ragan akalarimizga albatta talabiga buni. Buniki akalar ukalar ko'rib turgan bo'lsangiz, Tiko. Yili nechi buni? 97. Yili 97 ekan. Narx qancha deyapsiz? 8000 savdosi. 8000 savdo deyapti-ku, savdosi bor ekan buni. Balonlari normal uni. O'zlaringiz ko'rib turganda Tiko so'ragan akalarimiz. Motor karobkalari ham sizga ber deyapti. Hay, telefon nomerini qo'yamiz, telefon qilib bemalol o'zingiz so'raysizlar yana. Shu telefon nomer buniki, ikkita telefon raqam. Ishlayapti bu telefonlar? Ekoy ham ishlab turibdi. Buniki o'zingiz bemalol telefon qilishingiz mumkin. Pastda ko'rmay qolgan 97 37 62 74. Davud deb murojaat qilsangiz bo'ladi buni. Hay, salonlarni bir ko'rsatib o'tamiz. Sarayni detlar qancha bo'ladi buni? Bo'lay turgan joyimi? Ha. Bo'lay turgan joyi jiddi. Bo'lay turgan joyi jiddi. Bo'lay turgan joyi 7000 somon ekan buni teka. Yili 96 yil. 97. 97mi? 97 ekan. Akkumulyator qanday? Akkumulyatorlari ham yangi. Akkumulyatorlari ham yangi ekan. Dokumenti? Dokumenti 2 oymi 3 oy qoldi. Dokumentiga 2 oymi 3 oy qoldi yana. Akkumulyatorlar.